Yangi O'zbekiston narxi 100 foizlik оплата ga 180 000. Коттеджный городок есть в стороне Янги Узбекистана. Смотрите, изучайте и выбирайте. 32 ta коттеджный городок. 32 ta? 32 ta. Fasad под ключ, terrasa под ключ и огород под ключ. Kommunikatsiyani до первой точка, birinchi точка gacha olib kirib beramiz. Oynalari значит такие. Oyna vitrаж, engelberg, bu termo, жжёный кирпич. Плиты, перекрытие. Перекрытие, плита hammasi. To'rtta уровень lik podval, birinchi qavat, ikkinchi qavat и terrasa. Birinchi etajda nechta xona bor? Bitta спальный miz bor mana. Birinchi etaj санузел, общий санузел, zal, studiya. Bu ham shu. Кухонный zonasi bu tomonda bo'ladi, островок. И bu yoq диванный zona. Podval 55 kvadrat. А, bitta уровень 100 kvadratdan oshiq. 100, подвал 50, tepada ham тоже 100. 100. И еще сверху есть терраса bor. Yaxshi. Общий 340 квадратный метр где-то. Общий 340. Да, 55 квадратный метр. Окна будет. А, окна тоже будет? Да, форточка bo'ladi. Ikkinchi qavat родительский спальный, o'zini санузел lari bilan.